assalomu alaykum aziz do'stlar Bek olimjon o'zi kim degan videoni olib e, o'tirganimda bit email kelibdi emailda meni yangi ishga kirganligim haqida e, tabriklab ish kontraktini yuborishibdi xullas ishga kirdim o'rtoqlar yangi ishga kirdim bu ish nima ish oslu universitetida Associate professor degan lavozimga e, ishga qabul qilindim soci professor nima degan uh, narsani ozgina kengroq tushuntirmoqchiman o'zi umuman akademiyadagi karyera masalasini o'zini kengroq tushuntirmoqchiman chunki uh, ilmiy ishga qiziqadiganlar ko'p bo'lishi mumkin ana shuning uchun buni bilgan foydaliroq bo'ladi shunday insonlarga xullas uh, akademiya bu nima akademiya bu ilmiy ish bilan shug'ullanuvchi odamlarni jamiyat umuman nima uh, deydi Nauka qilish deydi-yu, ilmiy ish izlanish tadqiqotlar shu bilan insonlar turli soha bo'lishi mumkin tibbiyot bo'ladimi texnologiya va hokazo psixologiya sotsiologiya umuan mm. ilmiy islanish bilan shug'ullanadigan odamlarni akademiya deyiladi buni bosqichlari nimalardan iborat ya'ni ilmiy bosqichlar ta'limdagi shunaqa akademk bosqichlar nimalardan iborat birinchisi bu bakalavr 3 yillik O'zbekiston to'rt yil yevropa davlatlarida chet elda uch yil hisoblanadi undan keyin magistratura 2 yil undan keyin phd kamida 3 yil 10 yilgacha davom etishi mumkin 3 yildan 10 yilgacha shvetsiyada norvegiyada o'rtacha 4 yilni tashkil etadi undan keyin PhD dan keyin postdoc, postdoctoral, ya'ni PhD dan so'nggi o'qish yani şey, ilmiy izlanish degan mazmundagi shunaqangi lavozim bor bu 4 yilni tashkil etadi demak bakalavr 3 yil magistratura 2 yil peshyi 3 yildan 10 yilgacha lekin o'rtacha 4 yil to'rt yil deylik keyin post to'rt yil endi yani men 3 yil bakalavr yoki 2 yil magistratura emas men md bo'lganim uchun shifokor bo'lganim uchun 7 yil o'qiganligim magistraturani ham qo'shilgan holatda kiradi MD odam magistraturasi bo'lmasa ham yani pchd topshirib kirsa bo'ladi demak menda de 7 yil md undan keyin PhD, undan keyin va hokazo ketgan xulas ni men 2 yil atrofida tugatdim 4 yilda tugash kerak bo'lgan narsa bo'lsa ham lekin yaxshi komanda bo'lgani uchun ustozlar yaxshi bo'lgani uchun 2 yil davomida 2 ika sal oshiqroq muddat tugatdim undan keyin postto degan lavozimg kelish kerak yani u ilmiy ishni davom ettirish uchun 4 yil davom etadi mana shu bo'yicha menga taklif bilan chiqishdi posttoa seni olamiz deb men bu narsaga yo'q dedim chunki posttok e, erkinlikni cheklaydi chunki ma'lum bir sohada ishlash kerak bo'ladi sizga berilgan loyihada ishlash kerak bo'ladi byudjet cheklangan bo'ladi men cheklovlarni yoqtiradigan odam emasman erkinlikni yoqtiradigan oda shuning uchun yo'q dedim posttodan keyingisi associate professor beriladi Associate professor bu beshta kam professor degani chunki e, professorlik eng oxiridagi universitet tomonidan beriladigan unvon sifatida bo'lgani uchun qachonki universitet sizni professorlikka e kompetensiyasi yetarli qobiliyati yetarli salohiyati yetarli degandan keyingina beriladigan unvon darajasidagi narsa qachon berilishi aniq emas aytaylik kimdir o'n yil o'n yil ishlagan bo'lsa o'n yildan keyin beradi yoki o'n besh yildan keyin beradi degani emas insonni natijasiga qarab beriladigan unvon natijasi bu bevosita qilayotgan ilmiy ishi natijalari qanchalik muhim sohada qanchalik foydali ilmiy ishlar qilayotgani lidership liderlik salohiyati va o'qituvchilik salohiyati uchta asosiy narsaga qaraydi keyin chetdan fond olib kelish grant yutish shunaqa narsalarga qaraydi mana shu narsalarni associate professorlik vaqtida qilinadi associate professor bu professorlikni olishga harakat qilayotgan odam hisoblanadi e, menga posto beramiz degan paytda yo'q men post olmayman de de, dedim xuddi e, shunday meni ilmiy rahbarim yaqin do'stim e, yo'q senga posto bo'lmaydi senga asocial professorlik bo'lish kerak mana shunga harakat qilamiz dedi va shunga tavsiya bo'ldi va shu ish bilan oslo universitetidan asoial professorlikka taklif bilan chiqishdi ajoyib bu olish oson narsa emas Juda ham juda ham qiyin bo'lgan jarayon birinchidan juda ham kam pozitsiyalar e'lon qilinmaydi e, e'lon qilingandan keyin juda e, ham qattiq tanlovlar e, va e, rekomendatsiyalar orqali bunday odamlarni tanlab olinadi e, pozitsiyalar ishga olamiz işte. deyishdi noshukurlik deb o'ylash kerak emas bu narsani lekin ishga yuz foizga olamiz deb taklif qilishdi bu nimadan iborat edi bu paytda aytib o'tdim professorlik uchun harakat qilinadigan jarayon bu budeb o'qitish kerak talabalarni o'qitish kerak bo'ladi ilmiy ish qilish kerak bo'ladi grant yutish kerak bo'ladi va hokazo bu yana o'sha erkinlik masalasida ozgina cheklovga olib borib qo'yadi ofis berishadi ofisda borib o'tirish kerak ishlash kerak shunaqa men aytdim y'q 5 foiz bo'lsa ishlayman yuz foiz bir stavka bo'lsa ellik foiz bu yarim stavka bo'lsa besh foiz nol nol besh bo'lsa ishlayman bor <laughs> um, narsa bor stavka shu narsa keyin e, kelishdik kelishuv bo'ldi yaxshi e, sizlar menga besh foiz beringlar bir yilga sinov muddati berasizlar o'zi dtda bunaqangi social professorship bu e, nima deydi chegarasi yo'q holatda beriladi bir yilga sinov muddati beringlar 5 foiz ishlayman ofis kerak emas dedi menga chunki ofisga borishim kerak bo'ladi ofisga men bilan miting qilmoqchi uchrashuv qilmoqchi bo'lganlar ofisga kelishlari mumkin shu narsani xohlamagani uchun yo'q ofis bermanla kerak emasdem hech narsa kerak emas menga dedi. kompyuter beramiz yo'q hech narsa kerak emas menga 5 foiz kerak va men shu bo'yicha ilmiy ish qilaman shu sohada shu yo'nalishda ilmiy ish qilaman va natijani ko'rsata olishga harakat qilaman ko'rsatishga harakat qilaman va'da bermayman lekin harakat qilaman qilamanular o'z öz o'zidan yuz foiz oylikni besh foizini berishadi bu ishlar odatda oylik uchun ishlanadigan ishlar emas chunki shifokor oyligidan ilmiy xodimni oyligi pastroq yuradi keyin ular aytdiki yaxshi besh foiz ilmiy ish qilishga aynan shu yo'nalishda shu lavozimni senga beramiz faqatgina bitta sharti bilan dars berishing kerak deyishdi yaxshi dars berishni qilamiz dedim n besh foizdan chiqib ketish olmaydi shuning uchun bir semestrda besh soat besh soat uch bara atrofida dars berishim kerak bo'ladi bu nima bo'ladi qanaqangi darslar uchtami kein leksiya ko'z bo'yicha tibbiyot institut talabalari uchun va undan tashqari pl degan narsa bor problembase lerning degan narsa bor vaziyatli masalalarni olib kelib mana shu joyda guruhlarda diskussiya qilish aytaylik yurak infarktidan nima qilamiz shunaqangi o'xshagan narsalar Masalan, mana PBL, bar, problem based learning mouchumumiyp xullas shuna qilib men mart oyidan boshlab Oslo universitetida associate professor sifatida ish boshlayman 5 foiz xolos bir yuz yigirma foizgacha ishlash mumkin endi men bir yuz o'n besh foizini to'ldirishim kerak qani ko'ramiz e, ish iş qidirishda ish tanlashda davom etyapmiz xudo xohlasa nasib qilgan bo'lsa o'zimiz xohlagani albatta bo'ladi e, bu meni yangi besh foizlik nol nol besh stavkalik ishim haqidagi video edi endi bek olimjon Oslo universitetida

ish qilib o'tganlar xudoni buyrug'i bilan yosh olamdan o'tib ketdilar shu kunlarni ko'rganda balkim yaxshiroq bo'larni lekin xudoni aytgani Allohning buyurgani hech narsa olmaymiz, lekin mana shu insonni nomi olimjon ismini ushlab turganimga g'urur bag'ishlaydi allohga shukur onam borligidan minnatdorman onam ko'rayotganligidan koryota minnatdorman yoshlarga ozgina bo'lsada yoshlarga ozgina bo'lsada motivatsiya bo'lib umid uyg'otib shu narsani iloji bor ekanku degan narsa endi shunaqangi umid uyg'otsa harakatga sabab bo'ladigan bo'lsa shuni o'zi juda judayam katta narsa chunki oddiy qishloq maktabidan chiqqan bola qishloqda qishloqda mol boqib o't o'rib baliq olab to'p tepib yurgan bola hozir oslo universitetida o professor o'ttiz to'rt yoshida mana shunga erishdi bu meni fikrimcha katta yutuq deb o'ylayman e, Yetkizganiga shukr. shuncha narsaga yetkizganiga shukr albatta nasib hmm. qilgan bo'lsa alloh buyurgan bo'lsa sekin davom ettiramiz qodir qilganicha obunachilarga rahmat e, videoni ko'rayotganlarga rahmat ozgina e, bo'lsa a foydasi tegayotganligidan men xursandman keyingi videolarda ko'rishguncha Selam akp